siz ko'rib turgan uy jihozlari bilan sotiladi. Biz taklif qilayotgan uy manzili Mirobod tumani, Taras Shevchenko ko'chasida. Xonadon 4 qavatli uyning 2 qavatida joylashgan. 1 qavatda hech kim yashamaydi. Uy maydoni 79 kvadrat metr, 2 xonadan iborat. Uyga domofon, podyezdga video kuzatuv, suvga esa filtr o'rnatilgan. Buyumlaringizni saqlash uchun kladovka ham bor. Uyga sifatli eshiklar, maishiy texnika vositalari joylashtirilgan. Uydagi barcha texnika, gilam, lyustra va pardalar qoladi. Xonadon yaqinida Bryus 10-chi maktab, Bon kafesi va boshqa sizga kerakli barcha obyektlar mavjud. Murojaat uchun telefon 98 kodi bilan 367-33-62. Kanalimizga obuna bo'ling va layk bosishni unutmang. Uy xarid qilmoqchi yoki sotmoqchi bo'lgan do'stlaringizga tavsiya qiling. Bizni kuzatib boring.